tushda beshik ko'rishing xosiyatlari haqida. Tushda beshik ko'rish erkaklar uchun kulfatga, yigitlar uchun xursandchilikka, ayollar uchun esa farzandga ishora bo'ladi. Inson tushida beshikda birov yotganini ko'rishi bu musibat va xonadondan fayz ketishini bildiradi. Tushda beshikni sindirish yoki sotish noxushlikdan dalolat beradi. Agarda tushda beshik o'z-o'zidan sinib ketganini ko'rishi bu noxush xabarga ishora bo'ladi. Inson tushida beshik yasayotganini ko'rsa, lekin uni oxirigacha yetkazmagan bo'lsa, bu umr yo'ldoshidan ayrilishini anglatadi. Tushida kishi beshikni tebratayotganini ko'rsa, bu musibatlardan qutulishini bildiradi. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.